4 ay davomida o'qituvchilardan bilim olgan, amaliy ishlarga rag'batlantirilgan 180 nafar xotin-qiz Foryo viloyati sanoat va savdo boshqarmasi tomonidan olqishlanmoqda. Shogirdlar daftari IOM tarafdan bizlarga muhayyo bo'ldi. Bizlar 4 oy bo'ldik, bizlar bularga o'rganish beradik. Shogirdlar yaxshidek to'barifila mana shu 4 oygacha o'zlarida 50% eshitirol bilanki bir joyga o'zlari yetishtirsalar. Chunki hanuzgacha zamina musoyid emas edi xotinlarga, aka xotinlar uyiga o'ltagan edi, ta'sil ham yo'q edi ki bular o'zida bir narsaga yetishtirsa edi. Bu ayollar tikuvchilik, tashtadozlik, guldozlik, moradozlik kabi hunarlarni o'rganishgan. Ular Maymana shahrida faoliyat yurituvchi 63 markazda mashq qilganlar. Ushbu markazlar xalqaro muhojirlar tashkiloti tomonidan moliyaviy qo'llab-quvvatlanib jihozlangan. Tashkilotga ko'ra, bunday loyihalardan ko'zlangan asosiy maqsad ayollar imkoniyatlarini kengaytirish, oilaviy muhojiratning oldini olishdir. Ko'rinib turibdiki, 4 oylik kursni tamomlaganlarning asosiy qismi maktabdan mahrum etilgan qizlar. Barfelan ki tahsilot pasmondadi va hech doktor xonimda haqqi yo'qdi ki tahsilga ro'y ketirsan. O'shaning uchun hamma doktor xonimoy ki barfelan barhol hozir biza ko'rabiz, yo' xonani ishin bilan, yo' hamma avzoy ruh ravonlari yaxshi emas. O'shaning uchun hammalari va xotir ki ruh ravon e'timod banafslari angizalari bayndan ketmasa, o'shaning uchun ruh ketirgan hayotli baxshiga, muhradozli baxshiga ki barfelan nima kasbiga, nima hirfiga, o'shalarni zindagilik oyindalariga ko'mak qiladi, o'sha kasbga ro'y ketirgandilar. Komila Samadi 4 farzand onasi va ustodlardan biri. Uning boquvchisi vafot etgan. Samadi xonim umidini yo'qotgan yosh qizlarning o'ziga bo'lgan ishonchini oshirayotganidan xursand. Shu mashin loyiqa o'tdi, mashin necha taxta mana bir mashina nigil, ko'proq ishimiz sulukat bo'ldi, ko'proq bizlar pesh ketdik. Avvaldan ham maqsad bo'ladi, buncha emas edi ki bizlar bu sulukatga ko'proq zahmat tartib, ko'proq mardimda avlodini bizlarga o'sha yerga korxonalar bizga tayin qilibdilar. Xonim qizlik bekordilar, ko'p balo fikrlari freshon edi, ko'p balo uyga eltirib xasta uzilidilar, nima qilarlarini bilmaydilar, o'zlari xo'shdilar, kasoyiki bizlarni himoya qilibdilar o'li. Yana ham xohlaymiz ki shu xonimoyki bekordilar, masalan mana ko'p mushkuli biz bor, masalan men o'zim sag'irdorman. Sarboz yerimda shahid beraman. 4 ta sag'ir shu bir luqma non shularni keytdan savobi ularga ham yetishsin. Yangi kasb hunarni o'rgangan yoshlarning talablari bor. Dafotir donori bulardan xoyishim bo'ldiki, bizani support himoya qilsin shu bahslarga. Bir xusus doktor xonimlarki barfelan hech umidlari yo'q zindagilikka. Faqat bir ohiyomi bo'lsinlar, ularni ketidan ularni tashviq qilsinlar, bir umidi dubora bersinlar zindagilikka. Projalarini tamdid qilib shu sababdan oyindalarga ularga ham ko'mak qilsinlar. Tabaqiy unosga ko'proq shu ko'mak qilsalang, chunki xotinlar uncha ijozasi yo'qdiki dafotirlarga degan joylarga ishlasa, shu dafotirlardan xohish qilamizki xotinlarda shu uyga ko'proq nima rush qilsalang, san'at tijorati tariqidan o'zlarida yoki xonavadalariga ko'p yaxshi hamkorlik qilib toki bir narsa topsalang, avlodlarida xonavadalarida rush berib dunyoga yetib oyanda soz dunyo qilsalan ta'sirlar rush bera olsalan uyiga o'ltirib shu narsani ketidan. Mahalliy rasmiyatga ko'ra, loyiha foryoblik ayollarga nafaqat yangi kasb hunarlarni o'rganishga, balki ularning moliyaviy mustaqillikka erishish va jamiyatda faol rol o'ynashiga yordam beradi. Ular agar bu loyihalar davom ettirilsa, foryoblik ayollarning ko'pchiligi mavjud imkoniyatlardan unumli foydalanib, o'zlari va oilalarining iqtisodiy ahvolini yaxshilashga yordam beradi degan umidda. O'tgan 20 yil ichida sobiq hukumat va xalqaro hamjamiyat afg'on ayollari ahvolini yaxshilashga millionlab dollar sarfladi. Biroq hozirgi sharoitda ayollar nafaqat ta'lim kabi boshlang'ich haqlaridan mahrum, balki ularning uydan tashqarida ishlash imkoniyatlari cheklangan. Shuning uchun ayollar o'zlarini uy qamog'ida kabi his qilishlari ajablanarli emas.